Xuddi shu asnoda eshik taqilladi. Kim ekana, kim bo'lsa ham kelishi bilan yuziga chang solaman. Kuchim yetgancha yumdalayman. Keyin meni otib tashlamaydimi? Eshik zulfini tushirganimda, bo'sag'ada meni bu yerga olib kelgan boyagi kishini ko'rdim-u, bir zum qotib qoldim. U uyga kirib eshikni yopdi. Negadir ortga chekinib unga yo'l berdim. Kamronbek qani? So'radim yana kimdir kelishi kerakdek eshikka ko'z tikib. Qarshimdagi kimsa devorga taqalib turgan eski kursiga joylasharkan, stol chetida turgan chinni kuldonni oldiga surdi. Bu kuldonga boya e'tibor bermagan ekanman. Kamron menman, dedi u labiga sigareta qistirib o't oldirarkan. Ko'z oldim tamaki tutunidan xira tortdimi, yoki miyamga urilgan navbatdagi keskin zarbadanmi angla olmasdim. Har qalay, achchiq tutun halqumimni xippa bo'g'a boshlaganini bilaman. Hushimni yo'qotayozgan ekanman. Yuzimga urilgan sovuq suv tomchilaridan hushyor tortdim. Tepamda boyagi kimsaning sigaret qistirgancha bir qo'lida stakan bilan beo'xshov tirjayib turganini ko'rdim. Ha, bu o'sha edi. Men tamom bo'lgandim. Boya ekranda tanish chehrani ko'rib, qanchalik g'azabga mingan bo'lsam, endi shunchalar dahshatga tushgandim. Nahotki mana shu sochlari to'kilib, peshonasi tirishgan, yuzini soqol bosgan kimsani deb, men butun borlig'imdan, jonu jahonimdan kechib, hayotimni xatarga qo'yib, dunyoning narigi chetidan uchib kelgan bo'lsam. Ey Xudo, nahotki shunchalik oson aldandim. Meni shu qadar chuv tushirishdi. Nima qilay endi? Hayotimni ostin-ustun qilgan bu yaramasni nima qilay? Manavi kuldon bilan qoq peshonasiga tushirib, keyin juftakni rostlasammikan? Qochib qayerga boraman? Yo dod solib yordamga chaqirsammi? Kimni chaqiraman? Kamron xuddi xayolimni o'qib olgandek, kuldonni kafti bilan to'sib oldi. Kutmaganmiding? Dabdurustdan sensirashga o'tdi u. Nima o'xshamaymanmi? U sarg'ish tishlarini ko'rsatib menga zolimona iljaydi. Rost, sen ko'rgan suratdagi yigit umuman boshqa. Lekin uni boshingga urasanmi? U Metin O'zdemir. Fahsh va sharmandalikni targ'ib qiluvchi ko'rsatuvning behayo boshlovchisi. Buzuq xotin boz. Aslida bunaqalarni toshbo'ron qilib o'ldirib yuborish kerak. Men esa Kamronman. O'sha sen bilgan, sen sevgan, sen ishongan Kamron. Nega? Ovozim titrab chiqdi. Nega meni aldadingiz? Nima haqqingiz bor? Axir yaratganning g'azabiga uchrashdan qo'rqmadingizmi? Axir yolg'on kechirilmas gunohlardan biri deb menga o'rgatgan o'zingiz emasmidingiz? To'g'ri. Men o'sha yigitning suratlarini internetdan olib, o'z sahifamda o'rnatganim rost, dedi u shiftga qarab tutun purkarkan. Lekin o'zing ayt, senga biror marta shu mening rasmim deb yozdimmi? Yoki o'zing shu rasmlar siznikimi deb mendan bir og'iz so'radingmi? Ey Xudo, shu gaplarni eshitgunimcha qulog'im tom bitsa bo'lmasmidi? Ayting, endi peshonamni qay toshga urib yoray? Axir chindan ham bir marta bo'lsin, shu o'zingizni rasmingizmi deb so'ramagandim-da. Bu ko'rsuqda boshqa birovning ham rasmini joylashtirishi mumkinligini men sharmanda qayerdan bilibman? Internet shunaqa narsa. Uni kulimsirab gapida davom etdi Kamron. Kimdir ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida Polat Alamdarning rasmini qo'yadi. Kimdir Ronaldoni. Yana birov Arnold Schwarzeneggerni joylaydi. Mana sen o'zing kimning rasmini qo'yding? Nahotki men eronlik taniqli inson huquqlari himoyachisi Gulruh Sheroziyni tanimasam. Darrov tanigan bo'lsam ham sendan bu sizmisiz deb so'radim. Esladingmi? Sen esa rasm o'zingniki ekanini aytding. Xo'sh, bu yerda kim yolg'onchi bo'lib chiqyapti?
Axir bu yerga kelishimdan oldin bor haqiqatni aytib, sizdan uzr so'ragandim-ku. Shu o'rinda o'zimni tuta olmay yig'lab yubordim. Yaxshi, dedi Kamron qo'lidagi sigaret cho'g'iga tikilib. Men ham uzr so'rayman. Bir-bir bo'ldimi? Axir men sizni halol, vijdonli, iymonli, taqvodor inson, chin musulmon deb bilardim. Siz esa shuncha yolg'onni qanday to'qidingiz? Axir menga nimalarni va'da qilmadingiz? Qo'ynimni puch yong'oqqa to'ldirdingiz. Ayting, mendan nima istaysiz o'zi? Iltimos meni. Alhamdulillah musulmonman, kuldi Kamron. Ochig'i, ba'zan yolg'on me'yoridan oshib ketgandir. Lekin shariatimizga ko'ra, yaxshilikka xizmat qiluvchi yolg'on kechiriladi, hatto savobga aylanadi. Masalan, sen bilan men tushgan ushbu vaziyatni tahlil qilaylik. Kamron qisqarib qolgan sigaretasini kuldonga bosib o'chirdi-da, kursiga yaxshiroq o'rnashib oldi. Seni bu yerga nega olib keltirdim? Chunki u yerda seni to'g'ri yo'lga, haqiqatga boshlaydigan odamning o'zi yo'q. Bu yerda yaratganning o'zi belgilab bergan mezonlar asosida yashashing uchun hozirroq bo'lsa-da sharoit bor. Sen u yerda bemalol ibodat qila olmaysan. Diniy bilimingni oshira olmaysan. Ertaga bir landavr yigitga tegasan. Bolalaring ham shunaqa sharoitda o'sadi. Qarabsanki, umring shamoldek o'tib ketadi. Vaqt soati yetib, yaratganning qoshiga borganingda nima qilasan? Parvardigor, yeb ichishdan, bola tug'ib o'stirishdan, supursidir, pishir kuydirdan boshqa yana nima qilding desa, qanday javob berasan? Yo'q, inson bu hayotda yaratganning arkonlariga to'la rioya qilib, uning imtihonlaridan a'lo darajada o'tish uchun keladi. Axir siz aytgan ishlarni men o'z yurtimda, o'z uyimda bemalol qila olardim. Buning uchun oilamni, yaqinlarimni tashlab kelishim shart emasdi. Dedim bo'g'zimga allanima tiqilib. Yo'q va yana yo'q, dedi Kamron gapimni bo'lib. U yerda senga haq yo'lni ko'rsatib turadigan odamning o'zi yo'q. Mana, o'zing ham tan olding. Sen u yerda namoz ham o'qimaysan. O'ranmagansan. Shariat haqidagi tushunchalaring sayoz. Inson bu hayotda faqat nafsini rozi qilib yashamasligi kerak. Sen bu yerga ham aynan nafs halovatini o'ylab kelding, to'g'rimi? Nimalar deyapsiz? Dedim o'zimni yig'idan to'xtata olmay. Qanaqa nafs? O'sha rasmdagi yigitni yoqtirib qolding-ku? Yo, yolg'onmi? Sen unga tegishni, u bilan yashashni, nafsingni qondirishni orzu qilmadingmi? Bilmadim. Uyatdanmi, nomusdanmi, alamdanmi, o'ksib-o'ksib yig'lardim. Ha, u haq edi. Men nafsimga ergashib, shunday musibatga ro'baro kelgan, oxir-oqibat tuzoqqa tushgandim. Iltimos, dedim uning qarshisida tiz cho'kib. Hammasi uchun tavba qildim. Siz ham meni kechiring. Lekin meni o'z uyimga qaytaring. Men bu yerda qola olmayman. Oyim meni izlab, hozir o'zini qo'yarga joy topolmay yurgandir. Aqalli unga bir ellik xat ham yozib qoldirmadim. Xudo xayringizni bersin. Butun umr duoyi joningizni qilaman. Meni yurtimga, O'zbekistonga qaytaring. Ehtimol, mening bu holatimni ko'rgan har qanday bag'ritoshning ko'ngli buzilib ketarmidi. Ammo Kamronning bir tuki ham qilt etmadi. Nima, O'zbekistonga? Mana shu pasport bilan? U shunday deya, ko'krak cho'ntagidan ko'k muqovali soxta pasportni chiqardi va uni ochib o'qishga tushdi. Maqsad Shoyeva va Nigina Murodshoyevna. Keyin esa qahqah urib kulib yubordi. Xo'sh, sen hali shu pasport bilan O'zbekistonga kirmoqchimisan? Sen bu yerga Tojikiston fuqarosi bo'lib kelganingni unutdingmi? Bu pasport haqiqiy deb tan olinganda ham, u bilan O'zbekistonga kirishing uchun viza kerak bo'ladi. Bordi-yu pasporting soxtaligini sezib qolishsa, u yerda turk politsiyasining o'zi seni qamoqqa tiqadi.
soxta hujjat bilan bu mamlakatga kirib kelganing uchun.